Yaş kelin tushganiga 10 kun bo'lgan. Doktorga ketdi. Yaş uluğrağı kattara doktor bu anı. Ha ha bor bor mana mana amakiz bilan gaplashing. Amaki amaki. Men 10 kun bo'ldi-da turmushga chiqqanimga. Xo'sh. Har kuni ertalab uyqudan tursam, tomog'im deylari qora chiziq, chiziq ko'ksim, qornim, oyoqlarim qora chiziq, qora chiziq bo'lib ketadi-da. Nimaga? Siz doktor ham haqiqatda yoshlari ulug' odam ekan. Kuyov bolalar ish qilarlar debdi. Usta, qanaqa usta? Duradgor. Ha, kuyovga ayting. Kechqurun uxlaganda qulog'iga qistirib olgan qalamini olib tashlab keyin uxlasin.